Kim mana shu Maketni berib yuboring. Mojito, mojito. Mayli, kuya faqat bitta qopti-da. Manga Ha, bo'ldi. berasiz-da. Maylimi, men birinchi keldim bu yoqqa. Erkakmisiz? Manga berib yuboring. Mayli, mayli. Anaqa qilsachi, birinchi men so'radim. Ana qilsa baravar so'radik. Yo'q, siz shunaqa zo'rmisiz? Siz erkakmisiz? Nimaga ayol kishi bilan talashibsiz? Siz ham qiz bolasiz, pastroq tushing. Voy, berib yuboring, erkak bo'lib. Hozir berib yuboraman, ichib yurasiz. Voy. Boshqa suv ichsanglar bo'lmaydimi? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Namacha saharsan. Siz past ekansiz. Bunaqa xotindan Xudo o'zi asrasin. Taqdirni beshafqatligini qara-ya. Dunyoda shuncha qiz qolib, senga uylandim baribir. Ajab bo'pti. O'zi aytishadi-ku, yomon ko'rganing oldinga keladi deb. Battar bo'ling. Yo'q, O'zi nimaga keldingiz obedda? o'sha mudhish kunni eslab, xotinimni xursand qilib ketaylik keyin. Meni ham sizga syurprizim bor. Yo'q, Yuring. Ish qilib tinchlik bo'lsin deydi. Nima bo'lani boshlading? Nima bu? Siz ota bo'lasiz. Voy-yo! Rosta! He. Voy, ma! Yomondan ham yaxshi odam tug'ilarkan-da, ha? Shunaqa. Uy, shakarsan, shakar!